Alloh azza va jalla al-Xoliq bo'lgan zot. To'g'ri yo'l va insonga joylab qo'yilgan shahvat. Alloh tomonidan bo'lmaydi yomonlik. Alloh tomonidan faqat yaxshilik bo'ladi bandaga. Lekin banda o'zi yomonlikka sabab bo'ladigan ishni qilib, yomonlikni so'rab oladi, Alloh unga yaratib beradi shu yomonlikni. Inson zoti din degan omonatni qabul qilgandan keyin Alloh taolo uning tabiatiga shahvatlarni joylab qo'ydi. Xohish istaklar. Ana shu shahvatni, xohishlarni sindiradi, shuni natijasida Alloh taologa yaqin bo'ladi. Bandaga dunyoga kelganda manhajni berdi, dinni berdi. Yana ixtiyorni ham berdi. Xohlasa dinga amal qilib yashaydi, xohlasa bilganini qiladi. Agar mana shu manhajga, dinga amal qilsa, saodat topadi. Shu dunyoda ham, oxiratda ham. Agar Alloh bergan bu manhajdan chiqib ketib, xohlaganda yashasa, bu odam badbaxt bo'ladi, ikki dunyoda ham. Buni misoli. Inson dunyoda baxtsiz bo'layotgan bo'lsa, mashaqqatga qolayotgan bo'lsa, hayotida huzur halovat bo'lmayotgan bo'lsa, bu faqat o'zining aybi bilan. Chunki u yashayotgan zamonda, u yashayotgan davrda boshqa odamlar yashayapti. Ular baxtli, saodatli bo'lib yashayapti-yu. Farq nimada? Baxtli bo'lganlar Allohning manhajini ushlagan, baxtsiz bo'lganlar undan uzoq bo'lgan. Buni misoli shunday bo'ladi. Bir odam mashinasi bilan perevalga chiqib ketyapti. Tog'li yo'l pereval. Ana shu yo'lda qonun qoidalar, yo'l harakat qoidalari, belgilari ilib qo'yilgan. Mana bu yerda 40 yur, mana bu yerda 20 yur, mana bu yerda sekin yur, Shu qoidaga rioya qilgan odam esalomon perevalda oshib o'tib yurtiga boradi. Endi ikkinchi odam shu qoidaga rioya qilmaydi, jarlikka qulab o'ladi. Endi aytingchi, uni jarlikka qulab o'lishiga shu perevalga asfalt solganlar aybdormi? Kim aybdor uni bu halokatiga? O'zi. Undan burungi odam qonun qoidaga rioya qiluvdi, esalomon o'tib ketdimi? Ana, lillahil masalul a'la. Hayotda muammoingiz tugamayotgan bo'lsa, qalbingizda hech ham xotirjamlik bo'lmayotgan bo'lsa, hayotingiz mehnat, mashaqqat ichida o'tayotgan bo'lsa, buni sababi bor, birodarlar. Bir balosi bo'lmasa, shudgorda domla zakotni beraman, sadaqani qilaman. Hamma ishlarda qo'lim hech baraka bo'lmayapti do'konimda. Shunaqa bo'lyaptimi? Senga yo'q, demak bir sababi bor, qidir. Halol, taqvoli savdogarman degan odam so'raydi, savdo fiqhini, savdo ilmini o'qiganmisan desiz, yo'q deydi. Unda qayerdan siz savdogar bo'lasiz? Ikki tomon rozi bo'lsa halol bo'laveramiz. Qanaqa qilyapti? Mendan pul, undan mehnat. Foydasi ham, zarari ham teng. Mana to'g'rimi? Halol bo'ladimi shu? Agar ikki tomonda rozi bo'lishi bilan halol bo'laversa-chi, qimorozlar ham rozi o'rtaga pul tashaganda. Agar ikki tomon rozi bo'lsalar halol bo'lib qolaversa, bularni hech qaysini harom deya olmaymiz. Pul topayotgan birodarlar, bir o'ylab qo'yinglar shu narsani. Siz qilayotgan tijoratni qilgan bitta odam baraka topyapti, ehson ham qilyapti, ko'payapti, maza qilib yashayapti. Sizda shu narsa yo'q. Bir sababi bor, qidiring. Demak, boyaga odam bittasi perevaldan o'tib ketdi, qonun qoidaga rioya qilgani uchun, ikkinchisi jarlikka qulab o'ldi, qoidaga rioya qilmagani uchun. Demak, hayotda siz bilan biz Alloh taoloning manhajini ushlasak, baraka topamiz, aks holda yo'q. Shuning uchun payg'ambarimiz aytadilar: "Vash-sharu laysa ilayk." Duolarida, Parvardigor, yomonlik sendan emas. Yomonlik sendan emas. Banda o'zi so'rab Alloh taolodan yomonlikni tilab oladi. Alloh taolo Qur'onda aytadi: "Astagfiru billah. Va man adallu mimman ittaba hawahu bighayri hudan minalloh." Alloh tomonidan hidoyatlanmagan holda o'z havoyi nafsiga ergashgan kimsadan ham yo'ldan ozganroq kimsa bormi? O'zi holiga aytyapmiz, ikki tomon rozi bo'lsa bo'ldi, halol ketaveradi. Qani hidoyat? Qani Alloh tomonidan yo'llanma? Domladan so'ramaysan borib. Shu yerga tijorat qilayotganlar bor ichinglarda. Pul mendan, mehnat undan. Foyda ziyoni teng. Muzoraba deb qo'yadi bu gapini yana. Muzoraba emas u. Ikki tomon rozi va ular muzorabaga ko'nishdi, bo'lishi uni muzoraba. O'shuning uchun baraka bo'lmayapti.
Xohlaganda yashaydi, manhaji yo'q, shahvatini nima talab qilsa qondiradi, shuning uchun bu odam baxtsiz bo'ladi. Alloh taolo aytadi, astagfirullah, "Va man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan donka." Kim deydi Alloh taolo? Mening eslatmamdan yuz o'girsa, bas unga tang hayot bo'lur. Allohning eslatmasi, dini, shariatidan uzoqmi? Yuz o'girib chekkaga surib qo'yganmi dinni? Xohlaganda yashayaptimi havoyi nafsiga qarab? Bu odamning hayoti tang bo'ladi deydi Alloh taolo. Boy bo'lsa ham, kambag'al bo'lsa ham, sog' bo'lsa ham, kasal bo'lsa ham, musofir bo'lsa ham, muqim bo'lsa ham, bu odam xor bo'lib yashaydi. Hayoti tang bo'ladi. Chunki Allohning eslatmasidan yuz o'girdi. Valillahil asmaul husna fad'uhu biha. Alloh taoloning go'zal ismlari bor, bas ular ila chorlanglar. Alloh taoloning Al-Xoliq ismini o'qiyapmiz. Al-Xoliq. Al-Xoliq bo'lgan Robbimiz siz bilan bizga yakkalik, fardiyya sifatini ham berdi. O'zi yakka yagona bo'lish Alloh taologa xos. Qul huvallohu ahad. Ayting, u Alloh yagonadir. Agar bitta desak, keyin 2 ta, 3 ta, 4 ta degan ma'noda bitta emas. Ikkinchisi yo'q bitta degan ma'noda. Insonga ham mana shu yakkalik, individuallik sifatidan berdi. Bu nima degani? Har bir inson o'zichasiga yagona. Yer yuzida unga mutlaq o'xshagan bironta odam yo'q. Ko'zini rangi, qosh qovog'i, terisining rangi, tanasini hidi, barmoq izlari. Demak, har bitta odam o'zichasiga yakka, o'zichasiga yagona, individual. Shuning uchun aeroportlarga borganda barmog'ingizni qo'ying deydi. Chunki barmog'ingiz birovga o'xshamaydi. Ayrim qattiqroq tekshiradigan joyda ko'zingizni qo'ying mana lazerga deydi. Setchatka glaza deydi, ko'z to'ri. Sizni pasportingizni, sizni nomingizni boshqa birlar ishlatib qo'ymaslik uchun mana shunday qilib tekshiradi. Demak, Alloh xohlagan ekan, har bittamiz o'zimizchasiga yagonamiz, yakkamiz. Individualmiz. Bizga o'xshagan boshqa bir inson yo'q. Mana shu bilan ikrom qildi Alloh bizni. Yana Alloh bizni ikrom qildi. Nima bilan? Ixtiyorni berdi. Ixtiyorni berdi. Xoling amal qiling, xoling amal qilmang. Xoling taqvodor bo'ling, xoling fosiq, kofir bo'ling. Faman sha'a falyu'min va man sha'a falyakfur. Alloh taolo aytadi, xohlasin iymon keltirsin, xohlasin kofir bo'lsin insonlar. Bu degani bo'laverar ekan degan ma'noda emas, bu tahdid bu. Yana inna hadaynahu sabila imma shakiran va imma kafura. Dar haqiqat biz insonni xoh u shukr qiluvchi musulmon bo'lsin, xoh ko'rnamak kofir bo'lsin, to'g'ri yo'lga hidoyat qildik. Har qanday insonga hidoyat arz qilindi, qabul qilgan mu'min bo'ldi, qabul qilmagan kofir bo'ldi. Demak, bizda ixtiyor bor. Alloh taolo insonga ikrom ko'rsatdi. Uni yakka yagona qildi har bittasini o'zini holatida. Unga ixtiyorni berdi va insonga ijodkorlik sifatlaridan ham ato qildi. Ijodkor inson ijod qiladi. Ya'ni kashfiyot qiladi, ilmiy izlanishlar qiladi, kashf qiladi bir narsalarni. Mana shu ham Alloh taoloning bergan nimasidan? Ikromidan. Mana shu xalqlarni qarasangiz, har bitta bir yer yuzida yashayotgan millat elatlarni boshqa xalqlardan ajratib turadigan bir sifati bo'ladi. Mana shu nemislarni ijodkor xalq deyman-da menchi. Yaponlarni. Biz ham shunaqa edik. Ijod qilish, kashfiyot qilish, ilm fanda oldida bo'lishlik musulmonlarning qo'lida edi. Dinini mahkam ushlaganda ana shu ijodkor xalq biz edik. Meditsinasi bo'lsin, astronomiyasi bo'lsin, algebrasi bo'lsin, biz edik. Dinimizni chekkaga surib qo'yganimizdan keyin bu estafeta tayoqchasi o'tib ketdi. Yana Alloh taolo insonga ikrom ko'rsatib ilm berdi. Wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa. Va ular Allohning u zotning ilmidan faqat o'zi istagan narsalarnigina biladilar. Demak, Alloh taoloning huzurida insonning karomati bor, azizligi, qadr qiymati bor.
Shuning uchun unga ijtihod qilish, izlanishlik, kashf qilishlik qudratini berdi. Mana birodarlar, Qur'on oyatlari. Qur'on oyatlari mana dalil. Dalillar qat'iy bo'ladi, zonni bo'ladi. Dalolati qat'iy, dalolati zonni. Agar Qur'ondagi hamma oyatlarning dalolati qat'iy bo'lganida Qur'onning ustida izlanish bo'lmas edi. Mujtahidlarga ish qolmas edi. Ammo ayrim oyatlarni Alloh taolo dalolatini zonni qildi, mujtahid ijtihod qilsin, izlansin, kashf qilsin. Misol, agar falonchiga 1,5 ming so'm ber deyilsa, tushunarlik, bunga ijtihodning keragi yo'q, bunga fiqhning keragi yo'q. 1,5 ming so'm olib borib berasiz. Ammo bu buyruq boshqacharoq aytilsa-chi? Masalan, falonchiga 1000 so'm va uni yarmini ber deyildi. Endi nech pul bo'ladi u? 1,5 ming so'm deganda aniq edi. Endi 1000 so'm va uni yarmini ber dedi. Agar ana shu yarim so'zi 1000 ga tegishli deb qaralsa 1,5 ming so'm bo'ladi. Agar yarim so'zi so'mga tegishli bo'lsa 50 tiyin bo'ladi. Ana dalolati zonni bo'lgan buyruq. Falonchiga 1000 so'm va uni yarmini ber dedi. Shu yerda mujtahid izlanadi-da, haqiqatni topadi. Baxil odam 1050 tiyin deb tushunadi buni. Saxiy odam 1500 so'm deb tushunadi buni. Demak, insonga Alloh taolo ikrom ko'rsatdi. Unga yagonalikni berdi, ixtiyorni berdi, ijodkorlikni berdi, ilmni berdi. Mana ijtihod degan narsa, izlanishlik, kashf qilishlik. Mujtahid degan odam bor. Mana shariatimizda mana shu Qur'on oyatlari, payg'ambarimizning hadislaridan ijtihod qilib hukm chiqarib beradigan odam. Demak, ijtihod dalolati qat'iy bo'lmagan oyatlar ustida bo'ladi. Xo'p, mana Alloh taolo yana va atuz zakata dedi. Zakotni ato qilinglar dedi. Tamom. Boshqa gap yo'q. Endi qanaqa qilib beramiz zakotni faqirga? Pulmi yo bug'doymi? Masalan, o'ylantiradigan masala. Ulamolar ixtilof qilishadi mana shu yerda. Nima uchun? Qishloqda yashaydigan odamga bir qop bug'doy bersa zakot deb. U tegirmoni bor, borib o'shundan un qilib yeydi. Shahardagi faqir odamga bir qop bug'doy bersangiz nima bo'ladi? Bu muammo bo'ladi. Ana, ko'rdingizmi? Demak, mujtahid mana shu ishlarni hal qilib beradi. Demak, bu oyatning dalolati zonni, qat'iy emas. Bu o'rinda zakot qilib bug'doyni o'zini bersa ham mumkin bo'ladi. Qishloqdagi odamga, shahardagi odamga shu bug'doyning nimasi beriladi? Pulini bersa ham bo'ladi. Bu oyatlarda ustida faqihlar izlanadi. Ya ayyuhan nasu u'budu robbakumul-lazi xalaqakum. Ey insonlar, sizlarni yaratgan Parvardigoringizga ibodat qilingiz. Allohning shariatiga itoat qilinish kerak, shariatni ta'limotlariga ergashishlik kerak, chunki wala yunabbiuka mislu xabir. Ey Muhammad alayhisalom, dunyo va oxiratda hech kim sizga xabardor zot Alloh kabi xabar bera olmas. Insonni ikki dunyoda saodat topishligi faqat Alloh va payg'ambarining bergan buyruqlariga itoat qilish, qaytargan qaytarilardan tiyilishligi bilan bo'ladi. Alloh azza va jalla ana shunday bir saodat topgan bandalardan qilishini tavfiqini so'raymiz. Birinchi oyat. Astagfirullah. Allohullazi xalaqa sab'a samawatin va minal ardi mislahun. Yatanazzalu al-amru baynahunna lita'lamu anna Alloha ala kulli shay'in qadir va anna Alloha qad ahata bi kulli shay'in ilma. Taloq surasi. Alloh 7 osmonni va yerdan ham o'shalarning mislini yaratgan zotdir. Allohning amri, farmoni ularning o'rtasida nozil bo'lib tarqalib turur. Toki sizlar Allohning barcha narsaga qodir ekanligini va Alloh barcha narsani o'z bilimi bilan ihota qilib olganini bilishlaringiz uchun u zot sizlarga yuqorida zikr qilingan narsalar haqida xabar berdi. Ya'ni li ta'lamu. Bu osmon yerda Alloh taolo nima uchun yaratdi? Bilib olishingiz uchun. Osmon yerni yaratilishidagi asosiy maqsad bu Alloh taoloning ilmini va qudratini bandalar bilib olishligi.
Li ta'lamu annalloha ala kulli shay'in qodir. Alloh har narsaga qodir ekanligini bilib olishlaringiz uchun. Arab tilida bu yerdagi li ta'lamu lomi ta'lil deyiladi. Bu lomi ta'lil ilmni bayon uchun keltiriladi. Yutuqqa erishishlik uchun mehnat qilish kerak, o'lib qolmaslik uchun ovqatlanishlik kerak. Ya'ni mana bu narsa uchun mana bunday narsa bo'lishligi kerak. Endi bu borliqni yaratishdan ko'zlangan maqsad, bu koinotni yaralishidan maqsad bandalar Allohni tanib olishligi. Inson bu borliqdagi eng mukarram, aziz, yuqori martabadagi maxluq. Osmon ham maxluq, farishtalar ham maxluq, jinlar ham maxluq, tog'i tosh ham maxluq. Inson ham maxluq. Ya'ni yaratilgan. Ana shu maxluqlarning eng aziz mukarrami inson. Nima uchun? Omonatni ko'targanligi uchun. Din, shariat degan omonatni ko'targani uchun. Astagfirullah. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan. Albatta biz bu omonatni deydi Alloh taolo. Nima edi bu omonat? Shariati islomiyadagi toat ibodatlar. Allohga qulchilik qilishlik. Mana shu omonatni osmonlarga, yerga va tog'i toshlarga ko'ndalang qilib arz qilgan edik, uni ko'tarishdan bosh tortishdi va qo'rqishdi. Ixtiyori bilan bo'yinsunish yoki majburiy bo'yinsunish. Siz bilan biz majburiy bo'yinsungan joyimiz bor Alloh taologa. Masalan, nafas olishimiz majburiy. Ovqat yeyishimiz majburiy. Uxlashimiz majburiy, chunki Alloh shuna qilib yaratdi, majbur bo'yinsunyapmiz qonuniga. Endi ixtiyoriy bo'yinsunish bor. Demak, odamlarning hammasi majburiy suratda Allohga bo'yinsunadi, Allohning qonunlariga bo'yin egadi. Ammo ixtiyori bilan bo'yinsunishlik faqat mu'minlarda bo'ldi. Mana shu din degan, toat, ibodat degan omonatni inson zimmasiga olganidan keyin mana shu maxluqotlarning ichidagi eng aziz maxluqqa aylandi. Tushunarlimi? U figurasi uchun, qoshi, ko'zi uchun emas. Va sahhara lakum ma fis samawati va ma fil ard jami'an minhu. Biz ana shu omonatni ko'targan inson uchun Alloh o'z tomonidan bizga osmonlardagi va yerdagi bor narsani bo'yinsundirib qo'ydi. Inson Allohni omonatdan qabul qilgan paytda zolim va johil bo'lmadi. Ammo qabul qilgandan keyin amal qilmaydigan bo'lsa, shunda zolim bo'ladi, shunda johil bo'ladi. Dindan xabardor bo'ldi. Qiyomat kuni qayta tirilish borligini bildi. Hisob kitoblarligini bildi, lekin bularga itoat qilmadi, amal qilmadi. Mana endi johil bo'ldi. Oyatning davomida inson omonatni qabul qildi va kana zaluman jahula. Dar haqiqat u o'ziga zulm qilguvchi va nodon edi. Omonatni qabul qilgani uchun zolim, omonatni qabul qilgani uchun nodon bo'lmadi. Bu oyatni ikki xil tushunish mumkin. Agar shu omonatni ko'tarmaganida zolim, johil bo'lar edi. Endi omonatni ko'tardi, zaluman jahula, zolimlikdan va johillikdan qutuldi. Tushunarlimi? Shu omonatni qabul qiluvdik, biz zolim ham bo'lmadik, johil ham bo'lmadik. Ikkinchi ma'nosi, omonatni qabul qilib turib amal qilmadi. Mana endi zolim ham bo'ldi, johil ham bo'ldi. Insonning ulug'ligi, makonati mana shundan bo'ldi. Chunki ixtiyori bilan bo'yinsundi. Birodarlar, maloikalarda aql bor, lekin shahvat yo'q. Xohish, istek yo'q. Hayvonlarda aql yo'q, lekin shahvat, xohish, istek bor. Insonda aql ham bor, shahvat ham bor. Mana shu shahvatini aqli bilan sindirib, aqli bilan eksa, Allohning hukmiga bo'yinsuntirsa, maloikalardan ham balandroq martabada bo'ladi. Agar aqlini ishlatmasdan shahvatini gapiga kiradigan bo'lsa, hayvonlardan ham pastroq holatga tushib qoladi. Inson o'zini aqli bilan, ixtiyori bilan omonatni qabul qildi. Shuning uchun
Alloh taolo aytayapti, li ta'lamu, bilishinglar uchun. Nimani bilishimiz uchun? Nimani bilishimiz kerak edi? Hamma yaxshilik Allohning toatida. Dunyoni saodati Allohning toatida. Insonning salomatligi bu dunyoda, omonligi Allohning toatida. Dunyoni jannati Allohning toatida. Oxiratni jannati ham Allohning toatida ekanini bilishimiz uchun. Bizni dunyoga kelishdan maqsadimiz Allohni tanish uchun. Inson qachon Allohga itoat qiladi, bilasizlarmi? Hamma yaxshilik Allohning qo'lida ekanligini, hamma yaxshilik Allohning qo'lida ekanligini bilganida, aniq ishonsa, shunda itoat qila oladi. Alloh taolo aytadi: "Li ta'lamu annalloha ala kulli shay'in qodir." Alloh har narsaga qodir ekanligini bilishligilar uchun. Biz qachon Allohni yaxshi ko'ramiz? Qachoniki tanisak, qudratidan xabardor bo'lsak, hamma narsaga qodirligini bilsak va doim bizni ko'rib turishini bilsak, shunda uni yaxshi ko'ramiz, shunda unga osiy bo'lishlikdan qo'rqamiz. Misol, chorrahada bir odam mashinasida o'tiribdi, svetoforda qizil chirog'i yonib turibdi. Svetoforda ana shu chorrahada nima turibdi? Mirshab turibdi. Uni ko'rdi haydovchi. Nandarog'ida mototsiklda o'tiribdi yana bitta mirshab. Mototsiklda ustida o'tiribdi. U ham yetmaganda kameralar turibdi, chorrahani to'rt tomondan olib. Mana endi aytingchi, shu haydovchi qizil chiroqqa yuradimi mashinasi bilan? Yo'q. Nimaga yurmaydi? Ko'rib turibdi-da. Ikkita mirshab ko'rib turibdi, kamerani ko'rib turibdi. Shuni bilgani uchun yurmaydi. Endi bilmasa-chi? Demak, sizning mashinangizni radar, o'sha fotokamerasi suratga olayotganligini bilsangiz sekin yurasiz. Agar bilmasangiz yuraverasiz, chegaraga kelganda nima qiladi? Yaxshigina pulingizni oladi. Dubayga borib bizdan bitta bir Shumahir bor ekan, Qo'shtirnoqchidagi. Yangi mashinani ijaraga olgan, haydavergan. Bilmaganda bu qonunda naqini $5000 to'lagan chegaradan chiqib kelyapti. Bir umr esdan chiqarmaydi bu darsda endi. Chunki nech pulga oldi bu darsni? Men nima uchun aytayapman bularni? Allohni tanisangiz yaxshi ko'rasiz. Allohning qudratidan xabaringiz bo'lsa, Allohdan qo'rqasiz. Hamma narsa Allohning qo'lida ekan degan e'tiqodingiz komil bo'lsa, shundagina hukmida turasiz. Ma'qulmi? Demak, inson Allohni tanimasa, unga itoatsizlik qiladi, isyon qiladi. Shuning uchun gunoh ma'siyatlarda muqim bo'lib turgan atrofimizdagi odamlar sababi nima ekan bu ishini? Allohni nima qilmas ekan? Tanimas ekan. Mana omonatni ko'tarib, Allohni tanib, dindan xabardor bo'lib, dinni hukmlarini hayotida tatbiq qilgan inson yer yuzida yashayotgan mahluqotlarning eng afzali. Dalil: Astagfirullah. Innallazina amanu va amilus solihati ulaika hum khayrul bariya. Albatta iymon keltirgan va yaxshi amallar qilgan zotlar, ana o'shalar yaralmish jonzotlarning eng yaxshisidir. Tirik yaratilgan, ya'ni tirik jonivorlarning eng yaxshisi mu'minlar. Endi qarang, davomini. Innallazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Albatta ahli kitobdan va mushriklardan bo'lgan kofir kimsalar jahannam o'tida bo'ladi. O'sha joyda mangu qoladi. Ana o'shalar eng yomon mahluqlardir. Demak, inson tirik jonivorlarning eng yaxshisi bo'lishi ham mumkin ekan, eng yomoni bo'lishi ham mumkin ekan. Iymon e'tiqodda turganlar eng yaxshi mahluqlar ekan, jonivorlar, kufrdagilar eng yomoni. Demak, birodarlar, biz Alloh taoloning Al-Xoliq ismini dars qilyapmiz. Yuqoridagi oyatda li ta'lamu dedi. Bilishingiz uchun. Nimani bilishingiz uchun? Allohning hukmi seni ustingda joriy. Bilasanmi, bilmaysanmi, hukmi o'tadi. Tan olasanmi, olmaysanmi, Allohning hukmi o'tadi ustingda. Qarang,
Masalan, adolat qoyim qilingan joyda o'sish bo'ladi. Haqlar berilsa, hammani haqqi ado qilinsa, zulm qilmasa, shu yurt o'sadi degan Allohning qonuni bor. Bu qonunni musulmon tatbiq qilsa, yurt yuksalaveradi. Kofir tatbiq qilsa ham yuksalaveradi. Ya'ni Allohning mana shunday qonuni bor. U qonunda kim amalga oshirsa, yuksalaveradi, garchi kofir bo'lsa ham. Endi zulm bo'lsa, adolatsizlik bo'lsa, haqlarni poymol qilishlik bo'ladigan bo'lsa, u yurtni cho'kishi bor. Bu ham qonun, bu ham joriy. Siz uni bilasizmi, bilmaysizmi, tan olasizmi, yo'qmi, ishlayveradi. G'arb dunyosi, dunyo maydonida nima uchun bizdan o'tib ketdi? Ana shu biz aytayotgan o'sishlikka sabab bo'ladigan adolatni qoyim qilishdi. Bir kashfiyotchi yangi narsani o'ylab topadi, patentini oladi, shu narsani chiqarib sotganlar uni haqqini beradi. Sotgan har bitta narsasidan. O'shuning uchun u yana yangilik qilishlikka, kashfiyot qilishlikka oshiq bo'ladi. Haqqi ado qilindimi, tabiiy bu yurt o'saveradi. Demak, yuqoridagi oyatdan birodarlar, osmonlar va yerni yaratilishidan maqsad nima ekanligini bilib oldik. Li ta'lamu, bilishingiz uchun, Allohni tanishligingiz uchun. Ikkinchi oyat. Astagfirullah. Val-layli idza yaghsha wan-nahari idza tajalla wa ma khalaqa-z-zakara wal-untha inna sa'yakum lashatta. Borliqni o'z zulmati bilan o'rab kelayotgan kechaga qasam. Yorishib ko'ringan kunduzga qasam. Erkak va ayolni yaratgan zotga qasamki, shak shubhasiz sizlarning sa'y va harakatlaringiz xilma-xildir. Inson tirik ekan, ko'chaga chiqar ekan, harakat qiladi. Chunki uni tabiatida bor, ishlash kerak yo'q. Ana shu ko'chaga chiqib harakatni boshlar ekan, har bitta insonni ko'zlagan maqsadi bor. Biri halol yo'l bilan maqsadga yetaman deydi, biri parvo qilmaydi halol haromga. Biri savob amalni qiladi, biri gunoh amalni qiladi. Demak, sa'y harakatlarimiz nima ekan? Turli ekan. Mana endi yer yuzida 7 milliardmi, 8 milliardmi qancha odam bo'lsa, hammasini maqsadi bor. Mana shu dunyoda yashab sa'y harakat qilayotgan odamlar ikki xil bo'ladi. Mo'minlar va kofirlar. Mo'minlar. Bular o'zini jannat uchun yaralganiga ishonadi. Bu dunyo imtihon hovlisi ekaniga ishonadi. Mukofot emas, taklifotlar hovlisi ekaniga ishonadi. Bu dunyoni vaqtincha ekanligiga ishonadi. Shuning uchun nima qiladi? Allohga osiylik qilmaydi. Taqvoga intiladi, chunki o'zini jannat uchun yaralganligiga ishonadi. Shuning uchun bunaqa odamlar hayotini ato qilishlik ustiga quradi, olishlik ustiga emas. Qaytarib aytamiz, mo'min hayotini ato qilishlik ustiga qurgan. Puli bo'lsa pulini beradi. Ilmi bo'lsa ilmini beradi. Maslahati bo'lsa maslahatini beradi. Eng kamida tabassumini hadiya qiladi birodariga. Mo'min ato qiluvchi bo'ladi. Chunki Allohni taniganda, Allohdan qo'rqadi-da. Shariat manhajini mahkam ishlaydi, axloqini go'zal qiladi. Shuning uchun ikki dunyoda salomat bo'ladi va saodatli bo'ladi. Ikkinchi toifa bu kofirlar. Bular o'zini shu dunyo uchun yaralganman deb o'ylaydi. O'limdan keyin hech narsa bo'lmaydi deb o'ylaydi. Bir marta yashayman deb o'ylaydi. Endi mana shu tushuncha bilan yuribdimi? Endi bu odamga hech narsani farqi yo'q. Mumkin emas degan tasavvur yo'q. Xohlaganda yashaydi, o'limdan keyin hayot yo'q. Endi bunaqalar hayotini nimani ustiga quradi? Bundaylar o'zlarini hayotini olishlik ustiga quradi. Shuning uchun mo'min bilan kofir o'rtasida osmon bilan yerchalik farq bor. Mo'min hayotida ato qilishlikni umid qilib yashaydi, kofir faqat olishlikni. Shuning uchun odamlar yo anbiyolarga ergashgan bo'ladi, yo mansab egalari, quvvat egalari, boylarga ergashadigan bo'ladi. Payg'ambarlar ato qilishgan, mansabdorlar, mulk egalari olishgan. Anbiyo payg'ambarlarni odamlar yaxshi ko'rgan va maqtashgan, borida ham, yo'g'ida ham.
Ammo mansabdorlardan, quvvat egalaridan qo'rqishgan, maqtashgan faqat borida. Anbiyolar odamlarning qalblariga ega bo'lishgan. Mansabdorlar, zolimlar, mulkdorlar esa odamlarning bo'yinlariga ega bo'lishgan. Inna sa'yakum lashatta. Albatta sizlarning qiladigan sa'y harakatlaringlar xilma-xil. Mana biz jumada o'tiribmiz hozir. Hamma ishni tashlab keldik. Chunki juma vaqtida qilingan tijorat halol bo'lmasligini bilardik-da. Ya ayyuhallazina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila zikrillah va darul bay'. Ey mu'minlar dedi Alloh. Agar juma kuni namozga nido qilinsa, fas'au ila zikrillah. Allohning zikriga shoshilinglar, ya'ni masjidga shoshilinglar, savdoni qo'yinglar. Ana buyruq, ana bitta qaytariq. Namozga shoshil, buyruq, savdoni qo'y, qaytariq. Endi kimdir o'tiribdi do'konida. Qo'shnilar nima qilishdi? Qayerga ketishdi? Jumaga ketdi. Endi nima qilib olaman o'zim? Chunki berigi jumaga ketganlar aniq ishonishadi. Nimaga? Rizq Allohning qo'lida. Hozir savdo qilsam halol bo'lmay qoladi. Alloh yozgan rizqimni olaman. Agar qolsam gunohkor bo'laman, harom qilib olaman, bebaraka qilib olaman. Endi jumaga boradigan bo'lsam, Alloh u rizqimni birovga berib qo'ymaydi. Barakali qilib beradi, halol qilib beradi degan e'tiqodi borligi uchun jumaga kelib o'tiribdi. Demak, insonlar ikki xil bo'lyapti. Yo Allohni tanib, uni manhajiga bo'ysungan mu'minlar, yo Allohni tanimasdan o'zi xohlaganda yashagan kofirlar. Astagfirullah. Fa amma man a'ta wattaqa va saddaqa bil husna. Ana endi kim kambag'al bechoralarning haqqi bo'lgan sadaqa ihsonini ato qilsa va Allohdan qo'rqsa hamda go'zal oqibatni tasdiq etsa, jannatni tasdiqsa, o'zini jannat uchun yaralganligini bilsa, taqvo qilish ustiga hayotini, ato qilish ustiga qursa, nima bor bu odamga? Fasanu yassiruhu lil yusra. Biz uni oson yo'lga muyassar qilurmiz. Nima uchun yaralgan edi inson? Qaysi joy uchun yaralgan edi? Jannat uchunmi? Demak, jannatga olib boradigan ishlarni oson qilib qo'yamiz deyapti. Biz bilmaymiz kimi jannati, kimi do'zax ekanligini aniq bilmaymiz. Ammo Alloh taolo yaxshi ko'rgan jannati qilib qo'ygan bandasi jannatga olib boradigan ishlarni qilishi juda ham oson bo'ladi. Sizlar oson deb o'ylayapsizlar bomdodga turishdi, birodarlar. Oson emas bomdodga turish. Sizlar saratonda Ramazon ro'zasini tutishlik oson ish deb o'ylayapsizlarmi? Bu oson emas bu. Siz topgan pulingizni 2,5% zakot qilib berib olishlikni oson ish deb o'ylayapsizlarmi? Oson emas bu. Agar Alloh oson qilmagan bo'lsa. Endi Alloh bizga oson qilib qo'yibdimi? O'sha uchun osonlik bilan qilyapmiz. 14 soat hech narsa yemay yurasizlarmi deydi. Yo'q. Suv ham ichmaysizlarmi deydi. Yo'q. Aqliga sig'dira olmaydi bu. Siz uchun 3 kuni ozgina mashaqqat bo'ladi, keyin nima bo'lib qoladi? Rohat bo'lib qoladimi? Buni mana belgisi ekan. Alloh sizga oson qilib qo'yganligini belgisi. Bomdodga turish oson emas, birodarlar. Jumaga kelish ham oson emas. Do'konni yopib qo'yib. Ramazonda oshxonasini yopib qo'yish ham oson ish emas, birodarlar. O'sha kafelarni, restoranlarda xo'jayinlarini Ramazonda kafesini yopib qo'yganligi ham oson ish emas. O'ylab ko'ringlar-da, chakana puldan qolyaptimi? Lekin osonlik bilan yopa olyaptimi? Demak, Alloh oson qilibdi. Agar Alloh oson qilmasa, biz namoz ham o'qiy olmaymiz, ro'za ham tuta olmaymiz, tasbih tahlil ham ayta olmaymiz. Alloh oson qilsin. Salomat bo'lish uchun yaralganmidi? Saodat topish uchun yaralganmidi? Jannat uchun yaralganmidi inson? Allohga iymon keltirgan mu'minni Alloh mana shu ishlarga nima qilib qo'yadi, yo'lini oson qiladi, muyassar qilib qo'yadi. Ikkinchi toifa. Va amma man bakhila wastaghna va kazzaba bil husna. Endi kim baxillik qilsa va o'zini Allohdan behojat bilsa,
Yana go'zal oqibatni, jannatni yolg'on desa, ya'ni kofir bo'lsa, o'zini maxluq ekanligini, qul ekanligini qabul qilmadi. Jannat uchun yaralganini tan olmadi. Dunyoda maishat qilib qolish kerak degan e'tiqodda yashadi, toatni rad qildi. Halol haromni tanimadi, mumkin emasga e'tibor bermadi, xohlaganini yedi, xohlagani bilan yeb ichib o'tirib turdi. Qaysi yo'l bilan bo'lsa ham olganini foyda deb bildi. Ato qilmadi, faqat oldi va mana shuni yutuq deb bildi. Va mana shuni oqilli deb bildi. Boshqalarni qiynab o'ziga xizmat qildirdi, ammo o'zi hech kimga xizmat qilmadi haloyiqqa. Hamma narsa uniki bo'lish kerak, boshqalarga hech narsa bo'lmasligi kerak. Jannatni inkor qildi. Endi bunday insonga nima bor? Endi bunday insonga nima bor? Jahannam bor. Qaranglar, juda bir hikmatli narsa. Alloh taolo bu dunyoga aytdi. Meni xizmatimni qilganni sen xizmatini qilgin. Senga xizmat qilganni qiynagin. Qaytaraman. Meni xizmatimni qilganni sen xizmatini qilgin. Seni xizmatingni qilganni qiynagin, xizmatga solgin. Hadis bor payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sahih hadis. Kim hamma g'amlarni bitta g'amga almashtirib olsa, Alloh qolgan hamma g'amlarga o'zi kifoya qiladi. Biz ishonamiz bunga. Hamma g'amni bitta g'amga almashtir, Allohni rozi qilaman degan g'am birinchi g'aming bo'lsin, qolgan ishingni Allohga tashab qo'y. Biz iymon keltirganmiz bunga. Fasanu yassiruhu lil usra. Bas biz uni dunyo va oxiratda baxtsiz bo'ladigan og'ir yo'lga muyassar qilamiz. Bunaqa odam jahannamga olib boradigan ishlarni juda osonlik bilan qiladi. Yuqorida aytdik, mo'min qiyin bo'lsa ham jannatga olib boradigan ishlarni osonlik bilan qiladi. Boyaga ishlarni, namozni, ro'zani, zakotni. Endi agar kofir bo'lsa-chi, do'zaxga olib boradigan ishlarni osonlik bilan qiladi. Qo'rqmay tuhmat qiladi. Qo'rqmay yolg'on guvohlik beradi. Qo'rqmay zulm qiladi. Hech narsani rioya andishasini qilmaydi. Unga bu ish oson. Unga mana shu ish oson. Endi ana shu itoatsizlikni, mana shu ma'siyatlarni nima deb qiluvdi? Pul deb, moli davlatni debmi? Mana shu moli davlatga, boylikka bo'lgan isteklarini, shahvatlarini qondirish uchun qiluvdimi? Katta imoratni pulga olar edi. Yangi mashinani pulga olar edi. Go'zal ayol yetishi ham pul bilan bo'lar edi. Puli bilan kekkayamidi? Mana shu pul deb yurganmidi? Ha, shu pul deb yurgan edi. Va ma yughni anhu maluhu idza taradda. Va do'zaxda halok bo'lgan vaqtida moli dunyosi unga foyda bermaydi endi. Ajoyib-da. Odamlar haqqidan qo'rqmasdan zulm bilan, harom bilan, qarg'ish bilan dunyoni to'playdi, guppati o'lib qoladi. Gunoh ma'siyatni olib ketdi, to'plab qo'ygan harom moli bola chaqasiga qoldi. U moli dunyosi unga foyda qilmaydi. Surani davom etkazamiz. Inna alayna lal huda. Shak shubhasiz hidoyat qilish ham bizning zimmamizdadir. Shak shubhasiz oxirat ham, dunyo ham biznikidir. Agar Alloh taoloning lafzi jalolasi Alloh bilan ala lafzi birga keladigan bo'lsa, ilzomi zotini nazarda tutiladi. Ya'ni Alloh o'zini zimmasiga oldi shu narsani. Shak shubhasiz oxirat ham, dunyo ham bizniki va hidoyat qilishlik ham bizning zimmamizda. Fanzartukum naron talazza la yaslaha illa al-ashqa allazi kazzaba va tawalla. Bas ey insonlar, men sizlarni lovullab yonib turgan olovdan, do'zaxdan ogohlantirdim. Unga faqat haqni yolg'on degan va iymon e'tiqoddan yuz o'girgan badbaxt kimsagina kirur. O'zi pokdomon bo'lib, moli davlatini yaxshilik yo'lida sarf qiladigan taqvodor zot u do'zaxdan yiroq qilinur. Sabab va natija. Allohga bo'lgan toat, Alloh taologa bo'lgan ma'siyat. Toat ham sabab, ma'siyat ham sabab. Nimalargadir? Allohga bo'lgan toat
mukofotning sababi bo'ladi. Allohga bo'lgan ma'siyat, isyon jazo uqubatning sababi bo'ladi. Agar bir 3 yashar yosh bola qizib turgan qozonga qo'lini bosib olsa, qo'li kuyadi. Bu ilmiy haqiqat. Sabab bor, natija bor. Endi savol, mana shu yosh bola bizni zamonimizda bo'ladimi? Bu yosh bola poshshoning bolasi bo'ladimi? Gadoni bolasi bo'ladimi? Baribir kuyadi qo'li. Oq bo'ladimi, qora bo'ladimi? Baribir kuyadi qo'li. 1000 yil burun yashaganmi, 1000 yil keyin yashaydimi? Agar mana shu ishni qiladigan bo'lsa, qo'li kuyadi. Bu ilmiy haqiqat, bu tabiat qonuni. Sabab va natija. Uhud kunida musulmonlar Rasululloh tayinlab qo'ygan joydan ruxsatsiz jilib ketishdi. Bu tanzimiy qonun edi. Tartibga soluvchi qonun edi. Ana shu qonunga osiy bo'lishuvdi, Alloh taolo tomonidan jazo keldi. Demak, birinchisi tanzimiy qonun bo'ladi, holatga qarab belgilangan qonun, ikkinchisi tashri'iy qonun bo'ladi, shariat tomonidan qo'yilgan qonun. Astagfirullah. Ya ayyuhan-nasu ubudu robbakumul-ladzi xalaqakum val-ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ey insonlar, sizlarni va sizlardan ilgarilarni taqvodor bo'lishingiz uchun yaratgan Parvardigoringizga ibodat qiling. Sizlarni ham, sizlardan avvalgilarni ham Alloh yaratgan va yaratishdan maqsad nima edi? Sizlarni Allohdan taqvo qilishinglar. Insonni dunyoga kelib yashashdan maqsadi Allohni tanib undan qo'rqishi. Shuning uchun Alloh subhanahu va taoloning ko'rsatmalariga so'zsiz itoat qilishlik kerak. Chunki sen haqingda, hayot haqida, borliq haqida, oxirat haqida eng mukammal ilm egasi Alloh subhanahu va taolo. Bu dunyoda inson yashar ekan baxtli bo'lishini xohlaydi. O'zini sog' bo'lishini, saodatli bo'lishini xohlaydi. Nasl nasabini davom etishini xohlaydi. Endi shu maqsadiga olib boradigan yo'lni qaysi yo'l ekanligini Alloh belgilaydi. Dunyoda yashar ekanmiz, dunyoda baxt saodat topishimiz uchun bizga maslahat beradigan odamlar bor. To'g'rimi? Unday qilma, bunday qil, bunday qilma, unday qil, bunday qilsang yaxshi bo'ladi. Hamma aql o'rgataveradi. Ammo haqiqiy siz bilan bizni saodatga olib boradigan eng to'g'ri yo'lni Alloh taolo o'zi ko'rsatadi. Shuning uchun aytyapmiz, Allohning buyruqlariga so'zsiz itoat qilinish kerak. Mana qarang. Qo'lingizda eng oxirgi modeldagi bir kompyuter bor. Ishlamay qoldi. Shu shaharingizda shu kompyuterni tuzatadigan servis sentri bor. Yana qo'shningiz bor. Meva-cheva savdosi bilan shug'ullanadi do'kondor. Haligi odam yaxshi odam. Yaxshi ko'rasiz haligini. Servisdagilarni tanimaysiz. Bu kompyuteringizni, buzilgan kompyuteringizni servis sentrga olib borasizmi yo siz yaxshi ko'rgan do'kondorga olib chiqasizmi? Nima aloqasi bor bu do'kondorning kompyuteriga desiz, yaxshi ko'rasiz uni. Nariyadagilarni tanimaysiz. Endi tanimasangizlar, unga olib bormasdan tanib yaxshi ko'rsiz, do'kondorga olib chiqasizmi? Ana. Misol tushunarli bo'ldimi? Hayotingizni kompyuter desak, hayotingiz buzilib qoldi. Izidan chiqib ketdi. Oilaviy, iqtisodiy, boshqa muammo ko'payib ketdi. Siz bu muammoni hal qilgani yaxshi ko'rgan odamingizdan emas. Sizga yaratgan Parvardigoringizni dinidan so'rang. Siz bilan bizni yaratgan Alloh, bizni nima baxtsiz, baxtli qilishini biladigan Alloh, shuning uchun Allohning dinidan so'rashlik kerak. Aytyapman, bizga qanday yashasak saodatli bo'lishimiz, qanday yashasak zo'r bo'lishini o'rgatadiganlar ko'p. Shuning uchun biz bizni yaratgan, bu borliqni yaratgan Alloh subhanahu va taoloning buyruqlariga itoat qilamiz, ikki dunyoda saodat topamiz. Chunki Alloh taolo siz bilan bizni yaratgan, wala yunabbiuka mislu xabir. Sizga hech kim xabardor zot, Alloh kabi xabar bera olmas. Hech kim sizga Alloh o'rgatgandek o'rgata olmaydi.
saodatli bo'lishlikni. Sen inson Allohga itoat qilishing, o'zingni yaxshi ko'rishing bo'ladi. O'zingni yaxshi ko'rasanmi? Allohga itoat qil, shu o'zingni yaxshi ko'rishing bo'ladi. Chunki Alloh al-Xobir bo'lgan zot. U senga nima dedi? Hurmatli bo'lmoqchimisan? Tilingni tiy. Omonatdor bo'lmoqchimisan? Allohdan qo'rq. Ayoling bilan baxtli bo'lish uchun ko'zingni tiy. Baraka topish uchun tijoratingda halol bo'l. Omonatdor bo'l. Odamlar senga ishonadi. Buyruq bor. Unga itoat bor yoki itoatsizlik bor. Buyruq bor. Kimdir unga itoat qiladi, kimdir itoat qilmaydi. Itoat qilganga ham bir narsa bor, itoat qilmaganga bir narsa bor. Aytdik-ku, sabab va natijadir. Buyruqqa itoat qilganning natijasi mukofot. Buyruqqa itoat qilmaganning natijasi jazo. Bolangizdan tortyapsizmi? Kuydirgi bo'ldimi bolangiz? Bu natija, birodar. Uni nimasi bor edi? Sababi bor edi. Siz Alloh aytgandaqa tarbiya qilib, Alloh aytgandaqa boqmadingiz. Kuydirgi bo'ldi. Yoki bolasi nihoyatda bir yaxshi farzand bo'ldi. Ota-onasini boshiga ko'taradi. Bu natija bu. Buni sababi bor. Sababi nima edi? Mana shu ota-ona Alloh aytgandaqa yashab, Alloh aytgandaqa topib boqqan edi bolasini. Shuning uchun bitta yarimta farzandimiz kuydirgi bo'lib, jonimizdan o'tkazib yuborgan bo'lsa, uni qarg'ab, uni ma'lumot qilmaylik. U kimning mevasi? Qanday balo kunda tug'ilib qolgan ekansan? Nimaga palonchini bolasida qilmassan? O'tada shunaqa gap. Chunki u palonchini bolasida u. Bu sizni bolangiz. Buyruq bor, unga itoat bor, unga itoatsizlik bor. Qaytariq bor. Nahiy deyiladi. Man qilingan ish. Qaytariq bor, unga ham itoat bor, itoatsizlik bor. Bu birodarlar ilmiy aloqa deyiladi. Sabab va natija. Mana birodarlar, dinimizda mana shu dunyoda baraka topish, saodat topish, zo'r yashashlik uchun qanaqa ko'rsatma kerak bo'lsa aytilgan bor. Dinimizda ko'rsatmalar bor. Shu ko'rsatmaga kim amal qilsa, albatta baraka topadi dunyo hayotida. Agar bir ateist bo'lgan kishi kelib, mana shu shariatda aytilingan manhajni amalga oshirsa, o'zi kofir bo'lsa ham shu manhajni samarasidan foyda topa oladi. Shu manhajda samarasidan foyda olaveradi. Chunki sabab va natija degan qonun bor-da. Mana G'arb olamini qarasanglar, dunyo hayotida siz bilan bizdan o'tib ketdi. Bir 100 yilga yoki undan ko'proqqa. To'g'rimi? Nima? Ular Allohga yoqqanlik, Allohga sevimli bo'lgani uchun, taqvodor bo'lgani uchun o'tib ketishdimi? Eshitib qolamiz-a, musulmonlarning dini haq bo'lsa, musulmonlarni Alloh yaxshi ko'rsa, nimaga G'arb o'tib ketdi? Musulmonlar orqada qolib ketdi. Indamay qolasizda. Chunki ular dinimizda aytilgan mana shu sabab natija degan qonunga ular amal qilishdi. Iymon keltirishmasa ham. Semirib ketdi. O'tirib turgani qiylanyapti. Paypoqni orqadan kiyadi. Mustahabda o'ntab qiladi. Mashinaga o'tirib turishi qiyin. Bitta musulmon, bitta kofir. Ikkalasi ham bor. Hali kofir o'sha ilmiy sabablarni qildi. Ovqat tozaytirdi. Jismonan harakat qildi. Xullas qo'yingki, shariatimizda aytilgan narsani qildi. U kofir bo'lsa hamchi figurasi tekis bo'laveradi uni. Duo qilishni bilmasa ham, Alloh iymoni bo'lmasa ham, chunki sababni bu qildi, Alloh bunga beraveradi. Endi bu musulmonchi? U zo'r duo qiladi. Parvardigor shifo bergin. Parvardigor o'zing quvvat bergin, lekin hech narsa qilmaydi. G'arb olamini dunyo maydonida siz bilan bizdan o'tib ketganligining sababi ular sabablarni qildi, dinimizda aytilgan, shuning uchun natijaga erishdi. Dunyo ishlarida shunday bir ulug'lar natijalarga erishgan bo'lsa, islom belgilab qo'ygan sabablarni qilishgan edi. Masalan, Rasululloh aytganlar, Allohga qasam, qilgan sadaqalar moliylarni kamitib qo'ymaydi. Alloh taolo aytadi: "Ya ibn Adam, anfiq unfiq alayk." Hadis qudusiy. Ey odam bolasi, infoq qil, men ham infoq qilib beraman deyapti. Demak, xulosa,
Odamlarga xayr saxovat qilsak, mol dunyoyimizdan, mol dunyomiz kam emas ekan, bir va ko'payar ekan, ikki. Kofir mamlakatdagi katta-katta korporatsiyalarni qarasanglar, ana shu xayriya degan qismi bor, topgan pulida. Yetimxonaga sarflaydi, onkologik kasalga uchraganlarga sarflaydi, qariyalarga sarflaydi, infoq qiladi. Ana infoq qilsa ham ko'paytirib beraman degan qonunga bular amal qiluvdi, ish yurishib ketdi. Adolat mamlakatni, yurtni unib o'sishligini sabablaridan edi. Ulamolar aytganidek, agar kofir davlat adolatni qoyim qilsa, bu davlat rivojlanadi. O'sha g'arbda biz adolatga amal qilishdi. Shuning uchun rivojlanish bor. Ishlarining ko'pida adolat bor. Adolat nima edi? Adolat haq egasini haqqini berish. Mana g'arbda bir ixtirochi, kashfiyotchi bir yangi narsani o'ylab topsa, avtorskiy pravo oladi, patent oladi. Endi shu ishlab chiqqan narsasini, o'ylab topgan narsasini biroz zavod ishlab chiqarib sotsa, unga nima to'laydi? Foizini to'laydi. Mana adolat. O'shuning uchun boyagi kashfiyotchi yana bitta kashfiyot qilishga intiladi. Adolat qoyim bo'ludi, kashfiyotchisi ishlayapti, shuning uchun rivojlanib ketdi. Payg'ambarimiz aytganlar: "Innalloha yuhibbu ma'aliyal umur." Mana biz ularning rivojlanib ketishligini sabablarini ko'ryapmiz. E'tibor beryapsizlarmi? Alloh taolo dedilar Rasululloh. Ishlarning oliylarini yaxshi ko'radi. Eng sifatlilarini, zo'rini, razil va pastlarni yomon ko'radi. Ular o'zlarining ishida mana shunday bir tekkiz ishlashdi. Payg'ambarimiz aytganlar, Alloh taolo yaxshi ko'radi nimani? Bir ishni qilsanglar, puxta qilishinglarni. Professional bo'lsanglar deganida. O'zining ishiga vijdonan yondashadi, maksimal darajada zo'r bajaradi, professional o'zining ishida, o'shuning uchun ular o'tib ketdi. Ularning futbolistlari 5-0 ga yutkazayotgan bo'lsa ham, 2 minut qolgan bo'lsa ham 5-0 ga yutkazayotgan komandani o'yinchisi bor kuchi bilan yuguradi. Chunki rezultatdan qat'iy nazar hamma kuchini tashab chiqish kerak stadionga. O'zimizning ishimizda nimamiz? O'shuning uchun qolib ketdik. Birodarlar, sabab va natija. Mana shu yuksalish sabablari dinimizda ko'rsatib qo'yilgan. Agar mana shu yuksalish sabablarini qilsak, Alloh taolo al-Xoliq bo'lgan zot siz bilan bizga yuksalishni yaratib beradi. Ma'qulmi? Hech narsa qilmaydi, duo qilib o'tiraveradi. Hech narsa qilmaydi. Alloh insof bersa o'ziga kelib qolar. Ilm ma'rifat bir mamlakatda unib yuksalishining sababi edi. G'arb olami mana shu ilm ma'rifatga qattiq e'tibor berdi, sabab qildi, natijaga erishdi. Dengizni tagiga podvodni lotka bilan kirib ketyapti. Marsga raketa uchiryapti, kosmosga chiqyapti. Demak, qo'yilgan sabablarni kim qilsa, ortidagi yaxshi natijalarga hamma erishaveradi. Kofirmi, mo'minmi, ular farqi yo'q. Bu aloqa ilmiy aloqa deyiladi. Sabab va natija orasidagi ilmiy aloqa. Qarang, ular kofir, mo'min emas, ammo aqlli, zaki insonlar. Shu sababni qildi, kofir bo'lsa ham o'tib ketdi siz bilan bizdan. Ana shu 20-asr o'rtalarida bir musulmon olim Yevropaga borib, bir qancha kun yashab aytgan edi. U yerda musulmonlar yo'q ekan-u, ammo islom bor ekan. Nimaga unaqa degan edi? Chunki insonni hurmati bor ekan u yerda. Odamlar ishiga vijdonan yondashar ekan, va'dasiga vafo qilar ekan, yozilgan qonunlar ishlar ekan, ilmga qattiq e'tibor berishar ekan. Shuning uchun aytgan edi. Islom bor ekan u yerda, lekin musulmonlar yo'q. Ammo bizning holatimizga qarasangiz, musulmonlar hammasi shu yerda, lekin hayotiga qarasangiz, islom hammasini ham hayotida ko'rinavermaydi. Ammo kofirlar uchun oxiratda ulush yo'q. Ehtimol dunyoda bizdan oldindadir. Ehtimol emas, ular oldinda dunyo ishida, lekin oxiratda ular uchun nasiba yo'q. Ma lahu fil axirati min xalaq. Oxiratda unga hech qanday nasiba yo'q. Ikkita insonni olib qaraylik, ikkalasi ham direktor. Katta ikkita zavodda direktori. Bittasi mo'min, bittasi kofir. Ikkalasi ham yaxshi natijaga erishishlik uchun
qilinish kerak bo'lgan sababni bir xil qiladi. Shuning uchun natija bir xil bo'laveradi. Iymoni bilan kufr berish narsani hal qilmayapti. Farq biri mo'min, biri kofir. Natija bir xil, sababni bir xil qilishdi. Endi oxiratga borganda mo'minga oxirat bor, kofirga oxirat yo'q. G'arb olami dinimizni mana shu ta'limotlarini amalga oshirib, shu dunyoda yutuq erishdi. Ammo oxiratda ular uchun hech qanday nasiba yo'q. Biz bo'lsa musulmonlar qo'limizda Allohning vahiysi turib, payg'ambarining sunnati turib, ta'limotlariga amal qilishda suskashlik qildik, natijani ko'rib turibsizlar. Dunyo maydonida orqada qolib ketdik. Astagfirullah. Ya ayyuhan nasu ubudu robbakumul ladzi xalaqakum val ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ey insonlar, sizlarni va sizlardan ilgarilarni taqvodor bo'lishingiz uchun yaratgan Parvardigoringizga ibodat qiling. Keyingi oyat: "Wala yunabbiuka mislu xabir." Va sizga hech kim xabardor zot Alloh kabi xabar bera olmas. Ikki dunyoda saodatli bo'lishingizni eng to'g'ri ishonchli xabarini faqat Alloh beradi. Ikki dunyoda saodatli bo'lmoqchimisiz? Unga bunga quloq solmang. Shariatingizga quloq soling. Keyingi oyat: "Inna hadzal Qur'ana yahdi lillati hiya aqwam." Albatta bu Qur'on eng to'g'ri yo'lga hidoyat qilur. Aytdik-ku, hamma o'zini tanlagan yo'lni to'g'ri deb biladi. O'shuning uchun qilyapti shu ishni, yo'lni. O'zini tutgan yo'lni to'g'ri deb biladi, o'shuning uchun shu yo'lda turibdi. O'zini nasihatini haq nasihat deb biladi, shuning uchun aytayapti. Lekin nasihatni Alloh taolo qiladi. Keyingi oyat: "Faman ittaba hudaya fala yadhillu va la yashqa." Faman ittaba hudaya fala yadhillu va la yashqa. Alloh taolo aytayapti: kim meni eslatmamga ergashsa, adashmaydi va baxtsiz bo'lmaydi. Kim meni eslatmamga ergashsa, dunyoda ham, oxiratda ham adashmaydi, dunyoda ham, oxiratda ham baxtsiz bo'lmaydi. Xoliqul kavnni so'zi. Aqli adashmaydi, nafsi baxtsiz bo'lmaydi. Keyingi oyat: "Faman tabi'a hudaya fala xawfun alayhim va la hum yahzanun." Men tarafdan hidoyat kelganida shu haq yo'lga ergashgan kishilarga xavf va xatar yo'q va ular g'amgin bo'lmaydilar. Dunyoda xavf va xatar yo'q va oxiratda mahzun bo'lishmaydi. Mana shu ikkita oyatni jamlaydigan bo'lsak, nimani xulosa qilib olamiz? Bu ikkita oyatni jamlasak, Allohning hidoyatiga ergashgan insonning aqli adashmas ekan, nafsi baxtsiz bo'lmas ekan, afsus nadomatga qolmaydi ekan, o'tmishiga pushimon yemas ekan, kelajagidan xavotir qilmas ekan. Kunidan rozi bo'lar ekan, binobarin saodatli bo'lar ekan, birodarlar. Agar birodar o'zingni yaxshi ko'rsang, yaratuvchini ta'limotiga amal qil. Chunki "Va man yuti'illaha va rasulahu faqad faza fawzan azima" dedi Alloh Qur'onda. Kim Allohga va uning payg'ambariga itoat etsa, bas u ulug' baxtga erishibdi. Kim erishar ekan ulug' baxtga? Allohga va uni payg'ambariga itoat etsa. "Va liman xofa maqoma robbihi jannatan." Parvardigorining huzurida turishdan qo'rqqan kishi uchun ikkita jannat bor. Birodarlar, kitobi sunnatga amal qilishligimiz, Alloh va payg'ambarning hukmida sobit turishligimiz siz bilan bizni saodat topishimizni kafolati. Rasululloh aytadilar: "Istaqimu va lan tuhsu." Mustaqim bo'linglar, dinda mustaqim bo'linglar, shunda sanab adog'iga yeta olmaysizlar. Nimani? Alloh taoloning sizga beradigan ne'matlarni sanab adog'iga yeta olmaysizlar. Bitta sharti: istaqimu. Dinda mustaqim bo'l, ustingga shunaqa ko'p yaxshilik keladiki, sanab adog'iga yeta olmaydigan bo'lasan. Nafsning xotirjamligi, jismoniy sog'lik, oilaviy saodat, iqtisodiy kengchilik, farzandlar, vafo, rizo. Boshqa oyatda Alloh taolo aytadi: Astagfirullah, hal min xoliqin g'ayrullohi yarzuqukum minas samai val ard. Sizlarga osmon va zamindan
rizq beradigan, rizq ro'z beradigan Allohdan o'zga bir yaratuvchi, xoliq bormi? Al-Xoliq bu Alloh taolo hamma narsani yo'q narsadan paydo qilgan. Alloh paydo qilgan bu narsa avval misli o'xshashi bo'lmagan bo'ladi. Agar insonni ham majozan xoliq deyish mumkin bo'lsa, u ham bir narsani paydo qiladi, lekin u paydo qilgan narsasining avval misli bo'ladi. O'zi asli yaratdi, xoloqo, yaratdi degan so'zni insonga nisbatan ishlatib bo'lmaydi. Chunki xoloqo, yaratdi degan narsa yo'q narsadan paydo qilishlik aytilinadi. Endi inson bir narsani paydo qilsa, uni yaratdi deb bo'lmaydi. Uni yasadi deyishimiz to'g'ri bo'ladi. Chunki inson nimani paydo qilgan bo'lmasin, avval bor bo'ladi bir material, ikkinchi materialni olib kelib aralashtiradi, bor narsani bir-biriga qo'shib turib bir narsani paydo qiladi. Demak, yaratdi degan so'z faqat Alloh subhanahu va taologa ishlatilinadi. Inson zotiga emas. Demak, inson yaratdik, yaratdim deyishi mumkin emas. U yasadim desin. Al-Xoliq ismini sunnati nabaviyada vorid bo'lishligi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonlarida narxlar ko'tarilib ketdi. Odamlar kelib, "Yo Rasululloh, sa'irlana. Narxlarni o'zingiz belgilab bering. Yaxshi bo'lardi, shunday qilsangiz" deyishdi. Shunda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Innalloha huval xoliqul qobizul basitur razzaqul musa'ir." Albatta Allohning o'zi al-Xoliq, al-Qobiz, al-Basit, ar-Razzaq, al-Musa'ir, narxlarni o'zi belgilovchidir dedilar. Demak, payg'ambarimizning hadisida ham bu ism vorid bo'lgan. Yoki boshqa hadisiga quloq soladigan bo'lsak, Rasulullohning la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil xoliq. Xoliq yaratuvchiga osiy bo'ladigan o'rinda maxluqqa itoat qilinmaydi. Demak, al-Xoliq ismi payg'ambarimizning hadislarida ham vorid bo'lgan. Alloh taoloning shunday ismlari bor, Qur'onda vorid bo'lmagan, Qur'onda kelmagan. Faqat payg'ambarimizning hadisida kelgan. Masalan, al-Hannul Mannan. Qur'onda yo'q, lekin hadisda bor payg'ambarimiz. Lekin bu ism ham Qur'on, ham sunnat-i nabaviyada vorid bo'lgan. Musulmon odam al-Xoliq bo'lgan Alloh taolo bilan birga bo'lishligi kerak va hech kimdan qo'rqmasligi kerak. Avvalgi darslarimizda aytganmiz, Basraning valisiga Yazid ibn Muaviyani buyrug'i keldi. Basraning valisiga xalifa Yazid ibn Muaviyadan buyruq keldi. U buyruqni bajarsa Alloh g'azablanadi. Agar bajarmasa xalifani qahriga qoladi. Shunda bu vali Hasan Basriydan maslahat so'radi. Nima qilay? Buyruqni bajarsam Alloh g'azablanadi. Bajarmasam xalifani qahriga qolaman. Shunda Hasan roziyallohu anhu javob berib aytdiki, albatta Alloh seni Yaziddan saqlaydi. Albatta Alloh seni Yaziddan saqlaydi, lekin Yazid seni Allohdan saqlay olmaydi dedi. Mana yuqoridagi hadisda aytdik, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil xoliq. Xoliq subhanahu va taologa osiy bo'linsa bir ishni qilsangiz, birovning buyrug'ini bajarsangiz, bunda Alloh subhanahu va taologa osiy bo'linadigan ish bo'lsa, maxluqqa itoat qilinmaydi. Aroq olib kelib ber, bo'lmasam sendan norozi bo'laman deb ota aytsa, bu yerda otaning noroziligi turibdi, bu yerda Allohning noroziligi turibdi. Shunda Alloh taologa osiy bo'linyaptimi, otaga itoat qilinmaydi. Agar ota haromga buyurayotgan bo'lsa, farzdan qaytarayotgan bo'lsa-gina itoat qilinmaydi. Boshqa o'rinda ota-onaga itoat qilinadi. Demak, Alloh seni saqlaydi, lekin hech kim seni Allohdan saqlay olmaydi. Chunki bu borliqni hammasi Alloh taoloning qabzasida. Seni ko'zing ham, quloqing ham, oyoq qo'ling ham, qalbing ham, xatti-harakatlaring ham hammasi Alloh subhanahu va taoloning qabzasida. Atrofingdagilar hammasi ham Allohning qabzasida. Sendan kattalar ham, kichiklar ham, boylar ham, kambag'allar ham hamma Allohning qabzasida.
albatta Alloh seni Yaziddan saqlaydi, lekin Yazid seni Allohdan saqlay olmaydi. Muaviya roziyallohu anhu, Muaviya ibn Abu Sufyon roziyallohu anhu. Mana Ummaviylarning birinchi xalifasi, sahoba, daholardan bo'lgan kishi. Oysha onamizga maktub yozib, menga nasihat qiling, qisqaroq bo'lsin dedi. Shunda Ummul Mu'minin javob yozdi. Senga salom bo'lsin, ammo ba'd men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shunday deganlarini eshitganman. Man iltamasa ridollohi bi sohatin nasi kafahullohu mu'anatan nas. Kim odamlarni norozi qilib, g'azablantirib bo'lsa ham Allohni rozi qilsa, roziligini talab qilsa, Alloh taolo insonlarga o'zi kifoya qilib qo'yadi. Allohning roziligini qilavering, odamlar g'azablansa ham Alloh rozi qilib qo'yadi bularni. Va man iltamasa ridon nasi bi sohatillah vakalahullohu ilan nasi. Kim endi Allohni g'azablantirib bo'lsa ham odamlarning roziligini istasa, Allohning norozi bo'lishiga qaramasdan odamlarni rozi qilaman desa, Alloh bu odamni shu odamlarning qo'liga topshirib qo'yadi. Ma'qulmi? Bu haqiqat. Bu bir haqiqat. Allohning roziligini tanlasangiz, Allohning buyrug'ini tanlasangiz, atrofingizdagilar gohida norozi bo'lib qoladi. Endi ularni rozi qilaman desangiz, Alloh norozi bo'ladi. Shunda musulmon odam nimani tanlash kerak? O'zini manfaatini ham, odamlarning gap so'zlarini ham bir chekkaga surib qo'yadi-da, Allohning yuzlanasini istash kerak. Shunda Alloh taoloning bir inoyati tushadi. Shunda Alloh odamlarni undan rozi qilib qo'yadi. Odamlarni qahridan ham saqlaydi. Chunki hamma kimning qabzasida? Allohning qabzasida. Man ardallohu bi sahatin nasi kafahulloh. Imom Ibn Hibbondan kelgan hadisda Rasululloh aytadilarki, kim odamlarni norozi qilib bo'lsa ham Allohni rozi qilsa, Alloh o'zi kifoya qiladi. Kim odamlarni rozi qilib Allohni norozi qilsa, Alloh uni odamlarga tashlab qo'yadi. Chunki biz la ilaha illalloh Muhammad Rasululloh deb iymon keltirgan musulmonlarmiz. Biz la havla va la quvvata illa billah degan musulmonlarmiz. Biz ma sha Allohu kana va ma lam yasha lam yakun degan mu'minlarmiz. Alloh nimani xohlasa bo'ldi, nimani xohlamasa bo'lmadi. Bizning iymonimiz bu. Saqlaydigan ham Alloh, ko'taradigan ham Alloh, tushiradigan ham Alloh. Boy qiladigan ham, xor qiladigan ham Alloh. Mana shu tavhid deyiladi, birodarlar. Shuning uchun bitta yuzni rozi qilgin, bitta yuzni rozi qilgin, qolgan yuzlarni u yuz rozi qilib qo'yadi. Allohni rozi qilishlik bilan ovora bo'ling, Allohning yuzini deb ish qiling, qolgan odamlarni ham rozi qiladi, qolgan yuzlarni ham rozi qiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar: "Man ja'alal humuma hamman wahidan." Mana hammamizda o'zimizga yarasha g'am, tashvish, o'y, fikrlar, o'ylantirgan muammolar bor. Qalbimizni, kallamizni egallagan. Beg'am odam yo'q-da, agar aql hushi joyida bo'lsa edi. Endi Rasululloh aytayaptilar, hamma g'amni bitta g'amga almashtir. Tirikchilik, sog'lik, bola chaqa, tinchlik, qo'yingki, sanog'i yo'q bu g'amlarimizni. Shu g'amlarda hammasini bitta g'amga almashtirgin. Allohni rozi qilaman degan g'amga almashtirgin. Kafahullohu hammad dunyahu. Kim shunday qilsa, Alloh bu insonni dunyo g'amlariga o'zi kifoya qiladi. Ehtimol kimgadir bu og'ir tuyular, ehtimol kimnidir tushunishi qiyin bo'lar. Qanday endi shuna qilib qo'ysam ham yo'qim hal bo'lib qoladimi? Rasululloh shunday dedilarmi? Demak shunday bo'ladi. Chunki u zot as-sodiqul masduq bo'lgan zot. Endi sen ishonmayapsanmi? Bu sening muammoing. Endi sening muammoing hal bo'lmaydi. Chunki sen Rasulullohning va'dasida ikkilanyapsan. Inson borki dunyoda qo'rqadi. Narx-navoni ko'tarilib ketishidan, issiqdan, sovuqdan, siyosatdan, urushdan, tinchlikdan. Qo'yingki, inson qo'rqib yashaydi.
Hammada bor bu sifat, qo'rqishlik. Lekin mo'minning eng katta qo'rqqan narsasi bitta. Allohni norozi qilib qo'yishlik. Allohning rahmatidan uzoq bo'lib qolishlik. Shuning uchun doimiy suratda nima ish qilishidan qat'iy nazar yoki bir ishni tark qilishdan qat'iy nazar nima qilmasin, Alloh va Rasuli nima degan bu masalada deydi. To'y qilmoqchi bo'lsa, qana bo'lyapti hozirgi to'ylar, odamlar qana qilyapti demaydi. Biror joyga sayohat, safar qilmoqchi bo'lsa, Alloh nima deydi bunga deydi. Odamlar nima deyishligini o'ylamaydi u. Birodarlar, mo'min Allohga iqbol qiladi. Uni roziligini, muhabbatini istaydi, malomatchini malomatidan qo'rqmaydi. Mana shu haqiqiy ozodlik bo'ladi. Demak, Alloh subhanahu va taoloning Al-Xoliq ismini dars qilyapmiz. Al-Xoliq ismining shar'iy ma'nolari. Birinchisi taqdiri sahih. Siyoqda bu kalima ismi foil bo'ladi. Xalq yaratish, xaloqo yaratdi, xoliq yaratuvchi, ya'ni ishni bajaruvchi. Mana aytdik, Alloh taoloni Al-Xoliq ismining ma'nosi hamma narsani yaratdi, yaratganda ham yo'q narsadan paydo qildi. Va yaratgan bu narsasi avval o'xshashi misli bo'lgan emas. Astaidu billah. Allazi ahsana kulla shay'in xalaqahu va bada xalqal insani min tin. U barcha narsani chiroyli qilib yaratgan zotdir. U insonni, ya'ni Odam alayhisalomni dast avval loydan yaratdi. Al-Xalq bu maxluq degani. Hada xalqulloh. Borliqdagi hamma narsa maxluq. Ya'ni bular bo'lmagan avval keyin paydo qilingan. Hada xalqullohi fa aruni mada xalaqalladina min dunihi. Bular Alloh yaratgan narsalardir. Endi ey mushriklar, sizlar menga undan o'zga qo'shtirnoq ichidagi xudolar nimalarni yaratganini ko'rsatinglar-chi. Alloh taolo siz bilan bizni yaratdi. Jasadimizni shunday bir chiroyli suratda yaratdiki, aqllar lol qoladi, ozgina o'ylab ko'rsak. Mana hozir kim ish yurishmayapti, kim do'konni ocha olmayapti, kimdir do'konni ochib turib dokumentini bitkiza olmayapti, kimdir do'konni qurib, ochib, dokumentini ham olib, tovarni to'ldirib qo'ysa, savdosi yurmayapti. G'ama, kimi haqqi bor, kimi qarzi bor. Birodarlar, biz ana shu dunyodagi ozgina mushkula, ozgina muammolar bilan band bo'lib, Alloh taolo bizga bergan son sanoqsiz in'omlarni, bizga yaratib bergan ne'matlarni ko'rmay qo'yganmiz. Alloh taolo aytadi, agar shukr keltirsanglar, ne'matimni ziyoda qilib beraman. Shukr keltirsanglar, ziyoda qilib beraman. Agar nonko'rlik qilsanglar, shukr qilmasanglar, azobim qattiq. Alloh taolo hammamizga ne'matni son sanoqsiz berib qo'ygan, ko'rmay qo'yganmiz. Ajoyib bizda. Yo'q narsalarimizni ko'ryapmiz, bor narsalarimizni ko'rmayapmiz. Alloh taolo sizga tuxumdek keladigan 2 dona buyrakni berdi. Kecha kunduz ishlab turadi. Issiq sovuq demaydi, kun tun demaydi. Qonni tozalab turadi ichidagi axlatlaridan. Shu 2 ne'mat, 2 buyrak degan ne'matni his qilamizmi borligini? Qadriga yetamizmi? Qachon qadriga yetamiz bu ne'matni? Ana shu buyrak kasalligiga uchragan, buyragi ishdan chiqqan odamni qonini tozalaydigan apparatga borib, haftada 2 marta 6 soatdan yotib davolanganini ko'rganimizda. Ana shu 2 buyrak tuxumdek keladigan buyrak jim ishlaydi. To'xtamay ishlaydi, tekkiz ishlaydi. Ammo insonlar mana shu qonni tozalashlik uchun buyrakning ishini bajarib beradigan apparat yasagan, stoldek keladi. Haligiga borib yotishingiz kerak 6 soat, 7 soat. Haftasiga 2 marta. O'shunda ham qonni yetarli darajada tozalab bermaydi. Tushunarlimi? Rangi ham o'zgarib ketadi unaqa odamni. Yana pulligini ayting uni. Sizda shu 2 buyrak ishlab turibdi, siz uni nima qilmaysiz? Qadriga yetmaysiz. Hada xalqulloh. Bu deyapti Alloh taolo, Alloh taoloning yaratgan narsalaridir.
Ikkinchi ma'nosi. Avval misli bo'lmagan narsani yo'qdan bor qilish. Aytdik, Alloh bir narsani paydo qilgan bo'lsa, xalq qilgan bo'lsa, avval yo'q bo'ladi buni misoli va bu narsani Alloh taolo yo'q narsadan yaratadi. Uchinchidan, al-xalq kalimasining lug'at jihatidan ma'nosi. Innama ta'buduna min dunillahi awsanan va takhluqunahu ifka. Al-xalq kalimasini birodarlar, ya'ni yolg'on degan ma'nosi ham bor ekan. Alloh taolo aytadi, sizlar Allohni qo'yib faqat butlarga ibodat qilmoqdasizlar va ularni xudolar deb yolg'on to'qimoqdasizlar. Al-xalq degan so'zni yolg'on degan ma'nosi ham bor ekan. To'rtinchidan al-xalq ishlarni belgilash va uni amalga oshirish. Taqdir qilish, o'lchash, belgilash va amalga oshirish ma'nosida. Mana insonni yaralish bosqichi haqida Alloh taolo aytadi, Astagfirullah, "Summa xalaqnal nutfata alaqatan, fa xalaqnal alaqata mudghatan, fa xalaqnal mudghata idoman, fa kasafnal idoma lahma, summa ansha'nahu xalqan akhar." Xalaqna, yaratdik deyapti. So'ngra bu nutfadan laxta qonni yaratib, laxta qondan parcha go'shtni yaratib, parcha go'shtdan suyaklarni yaratib, bu suyaklarga go'sht qopladik. Ya'ni nima ekan? To'rtinchi ma'nosi belgilash va uni amalga oshirishlik. Taqdir qilish, o'lchash, belgilash. Xalq qilish, yaratishning bosqichlari. Qaysi maxluq bo'lmasin, ishi qanchalar yuksak bo'lmasin, ulug' bo'lmasin, ana shu yaralgan narsa maxluq 4 bosqichdan albatta o'tadi. Xalq qilish, yaratish bosqichlari. Birinchi bosqich. Alloh taoloning azaliy ilmi. Ya'ni Alloh taolo mana shu maxluqotlarni yaratishdan avval ularni azaliy ilmi bilan taqdir qildi. Belgiladi, yaratishdan oldin. Bor qildi, paydo qildi, yaratdi. Alloh taolo nimani yaratmoqchi bo'lsa, yaratsa qanday bo'lishini avvaldan biladi. Biz 1000 marta qilgan ishimizni 1001-marta qilayotgan paytimizda qanday bo'lishini bila olmaymiz. 1000 marta osh damlagan, 5000 marta osh damlagan, lekin har safar oshpaz damlab turib nima deydi? Ey Alloh, sharmanda qilma deydi. 1000 marta nima qilgan? Devor urgan. Har safar urushdan avval, boshlashdan avval nima deydi? Ey Alloh, sharmanda qilmagin. Biz bilmaymiz qilmoqchi bo'lgan ishimizning natijasini. Lekin Alloh taolo qilmoqchi bo'lgan ishini qilsa qanday bo'lishini biladi. Ikkinchi bosqich. Yozib qo'yish. Kitobat bosqichi. Lavhul mahfuzga har bitta maxluqotning o'ziga xos bo'lgan xususiyatlarini yozib qo'ydi. Ana shu narsaning hammasi Lavhul mahfuzda. Birinchi bosqichi o'zini azaliy ilmi bilan taqdir qilish, ikkinchisi yozib qo'yish, uchinchisi qadar bosqichi. Allohning mashiati, xohishi. Alloh shunday bo'lishini xohladi. Birodarlar, hozirgi kunda nima bo'layotgan bo'lsa dunyoda, Alloh xohlagani uchun bo'layapti. Endi nima bo'lmayotgan bo'lsa, Alloh xohlamagan uchun bo'lmayapti. Musulmonlarning holi achinarlik. Qayerda bo'lsa musulmonning qoni to'kilayotgan, yana o'zini yurtida yashab turib terrorist bo'layotgan, zulmga qolib turib, musulmon ummati mana shunday bo'lib turibdimi? Demak, Alloh xohlagani uchun bo'lyapti bu. Agar Alloh xohlamasa, ana shu dinning dushmanlari tupurgisini ham yuta olmaydi. Endi nimaga bunaqa bo'lyapti desa, buni sababi bor. Musulmonlar dinini nima qilib qo'yishdi? Chekiga tashlab qo'yishdi. Salohiddin Ayyubiy imomga o'tib namoz o'qidi, peshinmida, asrmida. Ana shu Quddusni fath qilgan Salohiddin Ayyubiy bir yosh yigit turdida, "Ey Salohiddin, Quddusni fath qilmaymizmi? Nasroniylarning qo'lida anaqa bo'lib ketdi, mana rosa gapirdi." Hali Salohiddin Ayyubiy fath qilmasdan avval Quddusni orqasiga o'girilib qaradida, indamadi. Ertasi kuni bomdod namozini yana imom bo'lib o'qidi. Namozni tugatib turib, orqasiga o'girilib,
Kecha yigit qani dedi. Kechagi savol so'ragan yigit qani? Yo'q. O'zini nafsini sindirib, bomdodga turib jamoatga chiqmagan odam Quddusni fath qilish haqida gapiradimi dedi. Tushunarli birodarlar. Masha Allohu kana. Alloh nimani xohlagan bo'lsa bo'ldi. Nimani xohlamagan bo'lsa bo'lmadi. Alloh nimani xohlagan bo'lsa bundan keyin ham bo'ladi, nimani xohlamagan bo'lsa bo'lmaydi. Musulmonlarda umumiy ahvolini ko'rmaymizmi o'zimiz? Masjidga kelganda chiroyli taqvodor mo'tiradimdek qilib sipo bo'lib, u yerga chiqib mashina minayotganda musulmonlik esida yo'q. Seni beradigan javobing nima? Diningga mukammal qo'lingdan kelgancha amal qilish. Ayolingni, farzandlaringni islom bilan tarbiyalash, uyingga harom luqma olib kelmaslik, dinni to'g'ri ta'lim olish. Mana shu seni beradigan javobing. 1 yil, 2 yilda telefonga sarflagan pulimizni yarmiga kitob olishni boshlaganimizda ummat sifatida o'samiz. Bir kunda necha marta telefonga qarayapmiz va necha minut qarayapmiz? Telefonga qaragan vaqtimizni, ketgan vaqtini 4dan 1iga loaqal kitobga qarashni boshlaganimizda ummat sifatida o'samiz. Shuning uchun taqvodichi, sovuq taqvo rejimini yoqmanglar domlalar ro'parasiga kelganda. Nechta kitob o'qiding o'tgan yili? Bu yilgacha yerga qaraydi. Nechta telefon almashtirding? Dinimizni to'g'ri o'rganaylik, dinimizga to'g'ri amal qilaylik, o'zimizni, oilalarimizni tarbiya qilaylik. Mana shu biz bergan eng to'g'ri javobimiz bo'ladi. Masha Allohu kana va ma lam yasha lam yakun. Alloh nimani xohlagan bo'lsa bo'ldi, nimani xohlamagan bo'lsa bo'lmadi. 4-bosqich. Mahluqotlarni o'zlaridagi bor xususiyatlari bilan yaratishi. Azaliy ilmida ma'lum bo'lgan suratiga ko'ra yaratishi. Kataba robbukum ala nafsihi rahma. Parvardigoringiz o'z zimmasiga rahmat qilishni yozgandir. Inson dunyoda baxtli yashashni xohlaydi. Sog'lom yashashni xohlaydi. Bekami ko'z, mo'l ko'lchilikda yashashni xohlaydi. Dunyoda baxtli bo'lishni xohlaydi, xullas. Al-Xoliq bo'lgan Robbimizning ta'limotiga so'zsiz amal qilishlik bilangina bu narsaga erishiladi. Toqatingiz, imkoniyatingizni 100% ishga solasiz, shunda boyaga maqsadingizga yetasiz. Chunki Al-Xobir bo'lgan, Al-Xoliq bo'lgan Alloh taolo insonni dunyoda saodatli bo'lishini faqat shu bilan deb aytayapti. Yana qaytarib aytaman. Baxtli bo'lmoqchimisiz? Al-Xoliqni ta'limotiga amal qiling. Kim solih amal qilsa, mo'min bo'lgan holida, erkakmi, ayolmi? Erkakmi, ayolmi, mo'min bo'lgan holida solih amal qilsa, biz uni pokiza hayotda tiriltiramiz, deyapti Alloh. Pokiza hayot mana shu saodatli hayot. Mana shu dunyoda saodatli bo'lish uchun, zo'r yashashlik uchun hammani o'zini oldiga qo'ygan dasturi bor. O'zini o'lchov tushunchasi bor, tasavvuri bor. Mana shunaqa bo'lsam baxtli bo'laman deb o'ylaydi. Lekin seni qanday hayot kechirsang baxtli bo'lishini seni yaratgan zot aytib qo'ygan. Sen qanday ish qilsan baxtli bo'larkiman deb o'ylanma. Sen topolmaysan u formulani. U formulani Alloh taolo aytib qo'ygan. Faraz qiling, bir qimmatbaho jihoz sotib oldingiz. Juda ham murakkab jihoz, juda ko'p funksiyalari bor, foydali. O'sha maksimal darajada undan foydalanish uchun, buzilib qolmasligi uchun, uzoq vaqt bizga foyda keltirish uchun uni instruksiyasini o'qiymiz. Buzib qo'ymaydingiz-da. Endi insonchi? Bu dunyodagi aytish mumkin bo'lsa eng murakkab jihoz emasmi? Uni murakkabligi uni yaratuvchisini ojizligi sababli bo'lmadi. Balki yaratuvchisini komilligidan Alloh taolo insonni murakkab qilib yaratdi. Mana shu ulug' yaratuvchi odam bolasini dunyoda osoyishta, xotirjam, saodatli yashab, oxiratda abadiy jannatga yetish uchun kerak bo'ladigan ta'limotni berib qo'ydi. Bu Qur'on, bu hadis, bu shariat. To'g'ri-da.
Mashinani nemis yasab instruksiyani bergan bo'lsa, o'sha instruksiyasidan foydalansangiz, o'sha instruksiyasi bo'yicha ishlatsangiz, mashina sizga xizmat qiladi. Endi uni tashab qo'yib turib, bilganingizni qilsangiz-chi? Ha, minasiz, foydalanasiz, lekin maksimal darajada uning imkoniyatidan foydalana olmaysiz. Birodarlar, yer yuzida yashayotgan mana shu 7 milliard yoki 8 milliardga yaqin odamlar hammasi o'zini yaxshi ko'radi. Hammasi o'zini yaxshi ko'radi. Sog' bo'lishini xohlaydi, naslini davom etishini xohlaydi. Endi bu narsalar akalar faqatgina Alloh taoloning ko'rsatmasiga amal qilish bilan yuzaga chiqadi. Hammamiz o'zimizni yaxshi ko'ramiz. O'zimizni yaxshi ko'rgandek boshqa birovni yaxshi ko'rmaymiz. Bu bizning tabiatimizda bor narsa. Xo'p, o'zingizni rostdan yaxshi ko'rasizmi? Agar rostdan yaxshi ko'rsangiz, Allohning ta'limotiga amal qiling. Shunda sizning saodatingiz yuzaga chiqadi. Shunda Xoliq subhanahu va taoloning siz bilan bizga va'da qilgan narsalar yuzaga chiqadi. Shuning uchun Al-Xoliq bo'lgan Robbimiz subhanahu va taoloning ta'limotiga amal qilishimiz kerak. Seni banda nima baxtli qilishligini Al-Xoliq bo'lgan Robbing biladi. Wala yunabbiuka mislu xabir. Sizga hech kim xabardor zot kabi xabar bera olmas. Sizni baxtli bo'lishingizni qanaqa bo'lishini, sizni baxtingizga olib boradigan yo'lni qanaqa ekanligini Alloh taolo xabarini beradi. Aqulu qawli hada va astaghfirulloh li va lakum. Innalloha va malaikatahu yusalluna alan nabiy ya ayyuhal